assalomu alaykum aziz obunachilar sizlar bilan har doime doktor sabirov azizlar yaqinda youtube kanalimda ma'lumot chiqargandim kofe va potensiya ya'ni kofening potensiyaga ta'siri haqida bu ma'lumot tagida obunachilarimiz kommentariya qoldirishibdi shu kofening potensiyaga ta'siri haqida videorolik chiqaring batafsil tushuntirib bering deb ma'lumot qoldirishibdi ya'ni kommentariya qoldirishibdi albatta buni inobatga olgan holda hozir sizlarga kofe va potensiya haqida ma'lumot mal berib o'taman albatta kofe bizning potensiyamizga qanday ta'sir qiladi shuni ko'rib chiqamiz azizlar undan oldin potensiya bu nima shuni bilish kerak potensiya bu libido jinsiy aloqaga qiziqish va jinsiy haolilatning yaxshi turishi shuni bilib olishingiz kerak endi esa azizlar boshladik <laughs> bilamizki kofeni ko'p odamlar sevib iste'mol qilishadi albatta bu odamni bodri qiladi tetik qiladi va o'ziga ishonchni oshiradi bu kofedan keyin albatta bu yaxshi ichimlik endi bu ichimlik ko'pchilik iste'mol qiladigan sevib iste'mol qiladigan kofe potensiyaga erkaklarni jinsiy quvvatiga qanday ta'sir qiladi albatta bu haqida hozirgi kunda juda ham ko'p olimlar o'rganishgan tekshirishgan и uchta mneniyaga kelishgan ya'ni shartli ravishda işte uch xil ta'sirga ega deb aytib o'tishgan birinchisi bu kofe erkakning libidosiga ya'ni potensiyasiga ta'sir qilmaydi deyishgan ikkinchisi erkakni potensiyasini libidosii oshirib beradi degan uchinchisi bu erkaklarni potensiyasini kamaytiradi deb aytishgan endi de shu uch xil ta'sirni hozir ko'rib chiqamiz va oxirida buni xulosasini ham aytib o'tamiz qanunda bo'lmasa birinchi ta'sini ko'rib chiqamiz ya'ni e, erkaklarni libidosiga ta'sir qilmaydi nima sababdan agarda kofeni kunni birinchi yarmida bir yoki ikkita stakan ichilsa bu hech qanday ta'sir qilmaydi ya'ni uni erkakni ayollarga qiziqishini kamaytirib yubormaydi testosteronni kamaytirib yubormaydi i e, potensiyani ham buzmaydi shu bilan bu birinchi shartli ta'siri ikkinchisi erkaklarni libidosini oshirib beradi potensiyasini kuchaytiradi deyishgan bu qanday sodir bo'ladi buni braziliyalik olimlar kontrol gruppada tekshirib ko'rishgan kontrol gruppa yani bu nima ya'ni 100 ta, 200 ta, 1000 ta odamni sinab ko'rishgan bu degani shu 100 ta odamda kofeni ichib yurgan 100 ta odamda laboratoriya tekshiruv o'tkazishgan ya'ni laboratoriya tekshiruvlar shuni ko'rsatdiki laboratoriya tekshiruvidan keyin spermatozoidlarning aktivligi kuchli bo'lgan mana shu tekshirilgan odamlarda shundan xulosa qilib braziliyalik olimlar bu e, kofeni erkaklarning libidosiga e, spirnatozoidiga tetosteringa yaxshi ta'sir qiladi va bu libidoni potensiyani oshirib beradi deb aytib o'tishgan bu ikkinchi shartli ta'sir edi endi uchinchisini ko'rib chiqamiz erkaklarni potensiyasini tushirib yuboradigan libidoni tushirib yuboradigan ta'siri bu qanday bo'ladi albatta buni Cambridge olimlari tekshirib ko'rishgan va shunday xulosaga kelishgan olimlar kofeni kimyoviy analizini tekshirib ko'rib unda shunday bir moddani aniqlashganki bu madde, yani, modda estrogenni xususiyatini beradigan ya'ni uni funksiyasini bajarib beradigan modda hisoblangan albatta biz bilamizki agar estrogen organizmda ya'ni erkaklarning organizmida ko'payib ketadigan bo'lsa bu birinchi navbatda semizlikka olib keladi libidoning pasayib ketishiga и bora bora bu sistemani ishlab turgan ya'ni chiqarilib turgan sistemani chiqarilib turgan testosteronni ham tushirib yuboradi bu shundan xulosa qilib ya'ni estrogenga o'xshagan xususiyatga ega bo'lgan modda borligiga amin bo'lib shunday xulosaga kelishganki bu kofeni haddan tashqari ko'p iste'mol qilish ya'ni normadan ko'p iste'mol qilish erkaklarni libidosini potensiyasini testosteronni tushirib yuboradi va semizlikka ke, olib keladi deb aytib o'tishgan albatta bu uchinchi shartli ta'sir edi endi xulosaga keladigan bo'lsak albatta bu xulosa shundan iboratki normada ichilgan kofe hech qanday sizni potensiyangizga va sizni libidongizga ta'sir qilmaydi albatta bu naturalniy kofe bo'lsa bu degani nima kofe tarkibida kofedan tashqari boshqa bir hech qanday moddalar bo'lmasa bu sizni potensiyangizga ta'sir qilmaydi albatta normada ichilsa azizlar azizlar bu tekshiruvlardan ko'rinib turibdiki hech qaysi bir tekshiruv kofe yuz foiz sizga ta'sir qilmaydi bir tonna ichsangiz ham bir chash ichsangiz ham sizga hech qanday yomon ta'sir qilmaydi degan qoida ham tasdiqlangan ma'lumot ham yo'q и e, albatta shuni sizlarga maslahat beramanki hamma narsa normada bo'lgani yaxshi normada bo'lsa hech qanday kasallik bo'lmaydi azizlar shunday bir gap bor azizlar ilonning zahri ham ma'lum miqdorda do'g'riq hisoblanadi agar shu ma'lum miqdordan ko'p bo'ladigan bo'lsa albatta hamma narsa sizni zaharlaydi azizlar sog'ligingizga e'tiborli bo'ling albatta bizni kuzatishda davom eting kommentariyani azizlar to'ldirib tashlaysiz degan umiddaman sizlar bilan doktor sobirov bo'ldi xayr salomat bo'ling